Oyog'ini mana bu yoqqa tashlaymiz. Buni bu yoqqa olib kelamiz. Mana bu yer ochiladi. Ha, blok. Mana bu yer ochiladi, ko'rdingizmi? Buni qattiq bosish shart emas mana. Mana tochka ochiladi bunda. Aha. Stolda ko'p o'tiradigan odamlar mana shu tochkasi qotib qoladi. Keyin gavdasini tikka qilolmaydi. Ko'ta o'rdaga o'xshab chiqib ketib qolaveradi. Mana shu joy bo'shatilsa, bella qo'yib yuboradi. Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring. Yosh, yosh. Mana endi mana bu yoqqa olib kelamizda mana. Buni maytdan shu mana bunday qilamiz.